Joriy yilning 27-oktyabr kuni yurtimizda muhim siyosiy jarayon, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatligiga saylovlar bo'lib o'tadi. Shu munosabat bilan ayni paytda hududlarda nomzodlarning saylovchilar bilan uchrashuvlari, targ'ibot punktlarida tashviqot ishlari va partiya faollarining elektorat bilan uchrashuvlari bo'lib o'tmoqda. Xalq Demokratik Partiyasidan Oliy Majlis Qonunchilik Palatasi deputatligiga 11-chi saylov okrugidan ko'rsatilgan nomzod Shahnoz Egamberdiyeva Jalaquduq, Qo'rg'ontepa tumanlari hamda Xonobod shahridagi saylovchilar bilan uchrashdi. Samimiy uchrashuvda O'zbekiston xalq artisti Erkin Komilov, andijonlik shoir Sharobiddin Boltaboyev hamda ijodkor ziyolilar ham ishtirok etdilar. Uchrashuv davomida nomzod fuqarolarga o'zining saylovoldi dasturidagi ustuvor vazifalar haqida ham gapirib berdi. Fikr mulohazalarga boy bo'lgan tadbirda fuqarolarni siyosiy jarayonda faol bo'lishlari so'raldi. Ijodkorlarning targ'ibot tadbirlaridagi ishtiroki aholiga yanada ko'tarinkilik bag'ishladi. O'zbekiston Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga Xalq Demokratik Partiyasidan ko'rsatilgan nomzodimiz Shahnozaxon Egamberdiyeva bilan saylovchilarning uchrashuvi bo'lib o'tdi. Uchrashuvda Shahnozaxon o'zini oldiga qo'ygan dasturlari bilan, shuningdek partiyamizning dasturlari bilan saylovchilarini tanishtirdi. Bu jarayon juda ham saylovchilarda katta qiziqish uyg'otdi. Uchrashuvimizga shuningdek O'zbekiston xalq artisti Erkin Komilovni, shoirimiz Sharobiddin Boltaboyevlarni shu uchrashuvda qatnashishi ham uchrashuv ishtirokchilarida katta taassurot uyg'otdi. Uchrashuvimiz nihoyatda juda qiziqarli tusda o'tdi. Saylovchilarimiz o'ylaymanki 27 oktyabrda bo'lib o'tadigan saylovlarda faol ishtirok etadilar va shunga o'zlarini fikrlarini bildirib qoldilar. Hammani 27 oktyabr kuni bo'lib o'tadigan saylovlarda faol ishtirok etishga chaqirib qolaman. Nomzodlarning hududlardagi mana shunday uchrashuvlari bo'lib o'tadigan siyosiy jarayonda saylovchilarning munosib nomzodga ovoz berishlarida muhim ahamiyat kasb etishi bilan birga ularni keyingi 5 yillikda ilgari surilayotgan ko'plab sohalardagi islohotlar haqida ma'lumotlarga ega bo'lishlariga va huquqiy savodxonligini oshishiga ham xizmat qilmoqda.